Buqani yemga tayyor variantidan so'raganmidingiz? Mana bugungi biz вообще zo'rlardan topib qo'ydik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shuhrat Uz YouTube kanali ashaddiy obunachilar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar va o'ptimchilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'idamiz. Bu yerda sotiladigan yosh va dalavob buqachalar bor ekan. O'shalar obzorini olib beramiz. Kanalimizga bittadan like bosib, videoni oxirigacha ko'rsalaring, video bugun juda ham manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Kanalga bittadan like bosib, obunani bosib qo'yasizlar. Qani bo'lmasa to'liq ma'lumotlar Azamjon ukamiz o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Assalomu alaykum. obunachilar. Shuhratjon aka, keldingizmi? Bugun 18 bosh buqalar zo'ridan keldi. Narxi o'ta qulay. Narxlar вообще bomba bo'ladi. Sifat, bunaqa mol bozordan topib bo'lmaydi. Telefon qilgan odamni ishi bitadi bugun. Olib niyatdan olsa, telefon qilishsin, ishlari ishlari. Kimda kimga mana shunaqa buqalar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib, доставка larni qilib berishadi. Qani bo'lmasa mana shu tomondan boshladik. O'sha Dalabob Qoni toza mollar. Dalabob variantidan so'ragan akalarimiz uchun narxlari ham juda qulay bo'ladi degan umiddaman. Mana bu birinchisi endi. Buni bo'yi 97 ekan. 97 santimetr bo'ylari. Buni narxi nechtasiga bo'ladi? Mana shu bitta o'ziga. Qancha deysiz narxini, yengil qilib gapiringchi. 12 millionga beraman. 12 millionga kamiga yeriga o'tib beriladi. Kamiga qayerga o'tib beriladi. Obunachilar, telefon qilsalaring, xudo xolasa ish bitadi. Sifat Saroyda вообще bitmagan kuchli. Ishni o'zi yo'q. Saroyga kelsangiz, ishingiz bitib ketadi. Lekin videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, videoni chorvador guruhlarga поделиться qilib, do'stlaringizga ulashib qo'ysangiz, bizga ozginagina yordamingiz tegan bo'ladi. Yana ana endi mana bu keyingisi. Mana shu shoxi endi chiqyapti. Shoxi chiqayotgan variantidan. Hoji aka, bosib yuboradigan joyidanmi deydi-yu. Narxi Bo'yi ham 1 metr lekin ekan. o'ta qulay bo'ladi. Bo'ylari 1 metr santimetr, oyoq qo'llari polvonlari, narxi qulay variant deydi-yu. Qirg'izni buqalariga dam beradi. Hoji aka, bu videoga like bosmasangiz ham bu buqachaga bittadan like bosib, pastdagi nomerlarga shunday aloqaga chiqsangiz, aniq bu buqa sizniki bo'ladi. Telefon qilsangiz bo'ldi, ish bitadi lekin. Mana 108 bu. ekan buni bo'yi. Bo'ylari 108 santimetr. Mana bu endi keyingisi. 12,5 dan beraman. Telefon qilishda yerga kamiga o'tib berasiz. Telefon qilishdan Telefon qilgan odamni ishi bitadi. 12,5 dan bir joyga. Tanlab olish bo'lsa, bunisi 13 million, bunisi 12 million. Obunachilar, telefon qilsalaring, lekin bugun ish bitadi. Bitmagan ishni o'zi yo'q. Gap bo'yda emas. Bo'y Gapi bo'yda emas. Gap sifatda deydi-yu. Bo'yiga tortishilmaydi, lekin sifat kuchli narsani sifatiga tortishiladi. Ana endi mana bu keyingisi. 8 ekan bo'yi. Bo'ylari 108 santimetr, narxlari o'ta qulay varianti. Uni zoti qanaqa endi, Azamjon? Zoti Zotini bilgan odam kommentariyaga mana bu zotdan deb yozib qo'ysalaring, bo'lsa yaxshi bo'ladi. Kanalimizga bittadan like bosib, obunani bosib qo'ysalaring, videomizni manfaat tegayotgan bo'lsa, do'stlarga поделиться qilib qo'ysalaring, sizni juda ham katta foydangiz tegayotgan bo'ladi. Ana endi mana bu keyingisi. Mana bu ikkinchisi endi o'sha Qoraman terasidan so'ragan hoji akalarimiz uchun. 8 ekan bo'yi. Bo'ylari 108 santimetr. Ikkosini bir joyga. Bir joyga yengil qilib 13 milliondan. 13 million so'mdan 26 kamiga million. 26 million so'mga kamiga ayirga o'tib beriladi. Faqatgina videomizga bittadan like bosib, qayerdan kuzatayotganingizni yozib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi deydi. Ana endi mana bu keyingisi. Bu nima deyapti, hoji aka? Mana shu o'zini Videoga like bosmasangiz ham bu buqachaga bitta like bosib qo'ying. Hoji aka, bosib yuboradigan joyi-ku deydi-yu. Narxini qancha deysiz? 14 million. 14 million. Hoji aka, bosib yuboradigan joyi. Tezda pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing, narxini kelishtirib berishadi. Bo'ylari nechi ekan? 1.7. Bo'ylari 1.7 santimetr, 1.5 plyusga olishaveradi. 14 million kami bor. 14 million so'mga kamiga ayariga o'tib beriladi. Telefon qilgan odamda lekin bugun ishi bitadi Azimjonda. Mana yerda ham bitta bor. Kelinglar, ko'ringlar, lekin saroyga kelgan odamda ishi bitib ketadi bu yerda. 1.10 ekan buni. Bo'ylari 1.10 santimetr. O'sha tim qorasidan deydi-yu. Suyakli. Suyakli variantidan. Baquvvat. Oyoq qo'llari baquvvat va polvon variantlari. Mana endi keyingisi. Buni o'zi bo'lsa 12 million 500 ga beraveramiz. 12 million 500 ming so'mga beraverilaveradi telefon. nuqtasi bonus, Har qanday nuqtalar bonus. Bular доставка si qayergacha bo'ladi? Toshkent, Samarqandgacha. Samarqandgacha доставка larni qilib beriladi. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqsalaring, kelishtirib beriladi. Ana endi mana bu keyingisi. Oyoq qo'llari Bitta aytamiz. To'rt tasvirda oyoq qo'llari polvon variantlari. Birinchisi 1.12. Bo'ylari 1.10 santimetr. Buni kallaboshlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. O'sha qulog'ida sirg'asi bor variantidan so'ragan akalarimiz uchun narxlar o'ta qulay bo'ladi degan umiddaman. Bu birinchisi. Buni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bu birinchisi, mana bu endi ikkinchisi. Qirg'iziston va gibrid. Qirg'izistonniki dam beradigan varianti deydi. Toza shved. Mana endi shved zo'ridan so'ragan akalarimiz uchun oq quloq, oq tumshuq variantlari. Mana bir qator kallaboshlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu endi uchinchisi akalar. O'sha shvedni ham zo'ridan o'sha Angusga zotga boqaman degan hoji akalarimiz uchun. Videoga bittadan like bosib, videoni oxirigacha ko'ringlar, video juda ham manfaatli bo'ladi. Bu qulay yoqayotgan bo'lsa, kanalimizga bittadan like bosib, pastdagi nomerlarga tezda aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib beriladi. Mana endi to'rtinchisi, o'sha siz kutgan variant deydi, to'rtinchisi oxirgisi. Buni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bu to'qol variant shekilli. Shox bor ekan, kichkina, o'smaydi. Kichkina shox o'smaydigan mana. Kichkina shox varianti deydi-yu. To'rtinchisi. Buni bo'ylari necha ekan? 1.8. Bo'ylari To'rttasi 1.8 1.8 dan. 1.8 dan olishaveradi. Narxi qanaqa bo'ladi? To'rttasi bir joyga biz 14 milliondan. 14 million so'mdan Kami bor. Kamiga ayraga o'tib beriladi. To'rtta bir xil Lekin kim standart. oladigan bo'lsa ham mana shu molni olsa baraka topadi. Videoni oxirigacha ko'rib, videoga bittadan like bosib qo'yasiz. Hoji aka, bosaveradigan joyi-ku. Ana endi mana bu keyingilar, o'sha timqora variantlardan boqaman deb turgan hoji akalarimiz bor. O'sha sifatlisidan chiqarmikan deb kutib o'tirishibdi. Mana shuni bir yechib ko'rsatib qo'yamiz qani bo'lmasa. Narxlari o'ta arzon bo'layotgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib beriladi. Hoji aka, bosaveradigan joyi-ku deydi-yu. Ko'ring. Buqani ko'ringlar. O'sha вообще sifat variantlari bor, oyoq qo'llari, polvonlar. Pastdagi nomerlarga tezda aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib beriladi. Faqat tezda aloqaga chiqasiz. Mana bunaqa sifatli buqalarimiz sotilib ketmasidan oldin aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib beriladi. Shoshib telefon qilib Shoshib telefon qilaverasiz, hoji aka. Deb kelavermaydi. Bu narxi qanaqa bo'ladi? Mana shuni o'zini 16 millionga chiqarib beramiz. 16 million so'mga chiqarib beriladi. Ana endi mana bu Kami ham bor. Ikki telefon qilishsa ish bitadi. Mana bu keyingilari. Buni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Belda полоса si bor variantidan so'ragan akalarimiz uchun. Oyoq qo'llari polvon. Ular necha chiqadi mashina? Ularni bir qator o'lchab o'tib ketamiz qani bo'lmasa. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib berishadi. Videoga bittadan like bosib, videoni 1.8 oxirigacha ekan. Ko'rsalaring, video juda ham manfaatli bo'ladi. Bo'ylari 1.8 santimetr. Mana bu endi keyingisi. Endi mana shu ikkitasi. Ikkitasi birda. Sho'x qo'llari polvon variantlari, belida полоса si bor variantidan so'ragan akalarimiz. Sho'x qo'llari baquvvatlari. 15,5 dan beramiz. 15 million 500 ming so'mdan kamiga ayraga o'tib beriladi. Bo'ylari 1.8 dan. Bo'ylari 1.8 santimetrdan. Mana bu Orqamga o'sha tushmagan ekan. ikkinchisi ana endi. Arqonga tushmagan variantidan. 1.10 ekan bu. Bo'ylari 1.10 santimetr, 1.8 santimetrdan olishaveradi. Mana Ikkitasini 31 million. 31 million so'm. Telefon qilsalang, xudo xohlasa ish bitadi. Mana endi keyingilari. Ikkita bir xil. Ikkita bitta oq boshida so'ragan akalarimiz uchun narxlari o'ta qulay bo'ladi. Mana bu birinchisi. Mana endi ikkinchisi. Bo'ylari necha ekan? 1.10. Bo'ylari 1.10 santimetrdan olishaveradi. Buni bir qator Yakkalab olishsa 17 million. 17 million so'mdan yakkalab olishsa tanlab olishaveradi. Kalla boshlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Telefon qilishsa lekin ish bitadi. Buni jupiga qancha deysiz? Ikkosini jupiga olishsa Qancha deysiz jupiga? 33 ga beraman. 16,5 dan. 16 million 500 ming so'mdan telefon qilishsa kamiga yeriga o'tib beriladi. Kamiga yerga o'tiladi. Telefon qilgan odamda ishi bitadi lekin bugun saroyda bitmagan ishda bit yo'q deydi-yu. Mana endi o'sha yemga tayyor variantidan so'ragan akalarimiz uchun. Mana shu ikkita. Suyakli variantidan kutib turgan hoji akalarimiz uchun narxlari ham juda yengil bo'ladi. Narxini qancha deysiz? Narxlari 17 million. 17 million so'mdan kamiga ayriga o'tib beriladi. 3,5. Ikkisini jupiga oladigan bo'lishsa 33 million 500 ming so'mga kamiga yeriga o'tib beriladi. Shu oyoq qo'llari polvon variantlari вообще zo'rlar. Akalarim, video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bugungi videomizga yakun yasaymiz. Kanalimizga bittadan like bosib, obunani bosib, do'stlarga поделиться qilib beramiz. Muqola yo'qotgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib beriladi.